Kirib yuvin. Sportzalda. Mana Jo'lli yuvinamiz. arkalarimiz tayyor. Tash tashlaysiz, to'g'ri shunda bemalol cho'milaverasiz. Suv qo'yib qo'yamasa men. Ha. Bir ya kuyib ketgan uka. Uka ha. Arkalar tayyor. Aka yig'ishtirma bitta yuvinib olaman-da. Nega aka? Arkalarimiz tayyor akalar. Sizga turaverammi? Yuvinasanmi sen? Nima qilasan yuvinib? Birovlar ish tugatgandan keyin yuvinaverasanda keyin. Ishi unda tugaymi? Yo'q, o'sha bir oydan keyin tugagandan keyin. Deyapti. Yo'q, ertaga baribir qorayasan yana. Nima qilib suvni uvol qilib, sovunni yedirib. Musulmondan toza pok bo'ldi. Endi poklik to'g'ri, baribir yana erta temirni quchoqlaysiz-ku. Ertaga yana temirdan farqing qolmaydi-yu. Oxirida chiroyli bo'lib yuvinasizda. Buni qo'llar qarang, bilmaylar, ular qarang. O'zi tanang shunaqa, jon aka.